Ona bola sigir, mana bolachasi. G'unachin bolasi. Qirg'iz shuvitlardan qochgan onasi, mana чисто qirg'iz tushgan buzoq. Vahshim dahshat, bu sut berayotgan yo'nalishda, vahshim sutli bo'ladi g'unachin. 40 ta 50 ta sut berayotgan mollar bo'ladi, qirg'izniki. Mana shularda mol bo'ladi. Чисто shuvit, mana jonivor. Otasini o'zi tushgan. Bahaybat mol bo'ladi. Otasi ham vahshim katta. Mana o'zi qirg'iz mollar katta bo'ladi, shuvitlar. Mana sutkalar. To'rttalasi ham butun. Tazillab keladi. 4 litrdan 8 litr sut bor ertadan oqshom. Mana g'unachin, mana sigirimiz 3-bolasi. Bolachasi g'unachin, poychalarini qarang buzoq. Turishini qarang. Hali 15 kunlik buzoq bu. Poychalarini qarang, baquvvatligini. Telefon nomeri 87 501 59 99, aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol. 3 tug'ish mol, 4 tadan 8 litr sut bor, yeb ichishi, sog'ligiga 6 oygacha garantiya. Aloqaga chiqib olaverasizlar. Garantiyali mol, sog'lomgina. Jonim. Mana yelinlari. 4 tadan 8 ta suti bor hozir, bolasidan tashqari. Sog'lom, garantiya, yeb ichishi zo'r mol. Aloqaga chiqib olaverasizlar.